Agar hozir Nusratni Don Zikiga yutsalaringiz, 100 ming so'm beraman. Don Ziki. 1-0. 1-0. Don Ziki. Don Ziki. Xudoga soldim, короче. Befarosat. 1-1. Don Ziki. Voy. 2-1. Don Ziki. 2-2. Don Ziki. Don Ziki. Don Ziki. Don Ziki. Don Ziki bo'yicha sport master akajon. Don Ziki. 1-0. 0. Don Ziki. Brother, what's that? 1-1. Don Ziki. 2-1. Don Ziki. 2-2. Don Ziki. 100 ming so'm sizniki. Instagramingiz bormi, aka? Manga obuna bo'lgan ekan. Yo'q, xo'ro nimaga? Yana bitta bonusimiz bor. Agar man obuna bo'lgan, do'stlarimga obuna bo'lgan bo'lsangiz, сразу ana shu bitta pachkani berib yuboraman. 94 ta homiyim bor. Siz ko'ramiz. Yo'q, aka, obuna bo'lmagan ekansiz. Qo'lyam sizda imkoniyat bor, akajon. Bularga obuna bo'lib qo'ying hozir. Biza ertaga 19:00 da Hakim Pul bilan birgalikda совместный прямой эфир qilamiz. 7 millionni tarqatamiz. Xo'p, do'stlar, sizlar ham qatnashishlaringiz mumkin. Sharti shu videoga like bosing. 15 ta 20 talab kommentariy yozing. Qancha ko'p kommentariy yozsangiz, shuncha yutish imkoniyati ko'proq bo'ladi. Ha, let's go. Ketdik. Ketdik.